Qayergadir parvoz qilishni xohlab samolyotga chiqsangiz, sizga bir-biridan chiroyli qizlar xizmat ko'rsatadi va butun parvoz davomida sizni ko'nglingizga qarab hamrohlik qiladi. Turfa olam, bugungi videorolikda sizning e'tiboringizga Xitoydagi styuardessalar qanday imtihonlardan keyin sizning huzuringizda, aniqrog'i samolyotda paydo bo'lishini havola etadi. Marhamat, tomosha qiling. 2001-yildan keyin Xitoy samolyotni terroristlarga topshirib qo'ymaslik uchun faqat uchuvchilarni emas, balki styuardessalarni ham harbiylardek kuchli bo'lishi uchun yangi loyiha ishlab chiqdi. Unga ko'ra, har bir styuardessa bo'lishni istagan qiz go'zal bo'lishi bilan birga kuchli ham bo'lishi kerak edi. Nomzodlar esa har safar 20 ta qizning ichidan tanlab olinib, ulardan 10 tasi samolyot bortida uchish baxtiga muyassar bo'lardi. Tanlov loyihaning asosiy qismini tashkil etib, ushbu tanlov Xitoyning Chengdu shahrida bo'lib o'tadi. Tanlovdan keyin qolgan va saralangan qizlar maxsus tayyorgarlikdan o'tishadi. Bu esa xuddi harbiylarning eng og'ir tayyorgarliklari bilan bir xil bo'lgan katta, uzoq masofadan iborat tayyorgarlik edi. Undan keyin bo'lg'usi styuardessalar yakkama-yakka jang sirlaridan xabardor qilinib, bir-birlari bilan jarohat yetkazmagan holda 12 soatlab olishadilar. O'z navbatida ushbu tayyorgarliklar Xitoy aviakompaniyasiga katta yordam berdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ma'lumot o'rnida 2011-yildagi samolyotni garovga olmoqchi bo'lgan ikkita xitoylik yigitning styuardessalar tomonidan qurolsizlantirilgani va qo'lga olinganini aytishimiz mumkin. Ushbu yangilik yaqinda internet tarmog'ida "Bu chiroydan ehtiyot bo'ling" unda yana bir kishi yashiringan sarlavhali maqola bilan omma e'tiboriga namoyish etildi. Turfa olamni kuzatishda davom eting, yoqqan bo'lsa sizdan like. Eng yaxshi ma'lumotlar oldinda.